Assalomu alaykum, hurmatli Xonqiz Uz YouTube kanalimiz a'zolari hamda kanalimiz aziz mehmonlari. Sizlar bilan men, Nazirov Jahongir, yaxshi yangiliklar ulashda davom etamiz. Hamqishlog'imiz Odinaxon onajonimizni tavallud ayyomlari bilan tabriklagani kelganmiz. Birgalikda albatta yaxshi niyatlar, tilak, istaklarni izohlarda yozib qoldirishni unutmanglar. Ketdik. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdir. Suyanganim dil xumorim, ko'zimning nuri onamdir. Menga dilzar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdir. Yonginamdan hech allalar tilib bilmagan, hech kimlardan kam qilmagan, ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdir, ko'zimning nuri onamdir. Ko'zlaridan yoshi oqib marjon, marjon, yonimga jor intizor kutar hamon. Yuragimni qiynayapti alam yomon. Onam meni sog'inganda borolmadim, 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 borolmadim. Onam meni sog'inganda borolmadim, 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 borolmadim. Onam meni sog'inganda borolmadim. Gezdolan kafe restoran babanın gulbarası. Gezdolan kafe restoran babanın gulbarası. Baban olmayıp senin can babanın gulbarası. Baban olmayıp senin can babanın gulbarası. Sen yollattı gece ben şehirden yere var. O gece bay gidir etti senin anlar. O kadar sin olmuş sen dünya gider zaman. Elamiş gümbesi hayran babanın gulbarası. Elamiş gümbesi hayran babanın gulbarası. Baxtu davlat boshimdagi toj, kuy alam yayradi quloch. Baxtu davlat boshimdagi toj, yayradi quloch. Farishtadek ochildi quloch, davralarimda ey onam o'ynasin. Farishtadek ochildi quloch, davralarimda ey onam o'ynasin. Davralarimda ey onam o'ynasin. Yonginamdan hech chilmagan, analar tinib bilmagan. Yonginamdan hech chilmagan, ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdir, ko'zimning nuri onamdir. Bolalarimni ham Xudoyo omadlarini bersin. Yigitlar, yigit birim, do'st birimlar qo'llasin, oltin moshining omon bo'lsin. Martabalaring baland bo'lsin, Xudoyo tanjonlaring sog' bo'lsin. Odinaxon ham bunaqa o'tirishlarni, tug'ilgan kunlarni ko'pini ko'rib, Xudoyo hamma bola chaqalarini, nevara chevaralarini ham, evaralarini ham ko'ring. Xudoyo uzun umr, umr rost bersin, tanjoningiz sog' bo'lsin ilohim. Oltin oya baxtli, saodatli bo'lsin, qizim. Oltin oya baxtli bo'lsin, Xudoyo. O'zini ko'nglidagi yigitlar uchrasin. Xudoyo. Oldin ko'rmaganlarni ham Xudoyo o'shanda ko'rib, sog' yursin ilohim. Yigitlar sog' bo'linglar, akam baxtiga yangajonim sog' bo'ling, akam pullarni olib kelaversin, qayni singillarga sarflavering. Ammalarga ham, ammalarga ham, hammaga, hammaga, qudalarga ham, qudalarga ham. Yo'q, qudalarga emas. Qudalar sizga qilsin. Qudalarga ham sarflaysiz. Qudalarga ham sarflaysiz. Rahmat. Ilohim. Baxtli bo'linglar, o'zlaringga o'xshagan oq ko'ngil qizlar uchrasin. Ilohim. Birinchi o'rinlarda, oliy o'rinlarda yurib, yurtimizni ishongan, nima qilgan farzandlardan bo'linglar. Yigit bo'linglar. Ha? Hamma o'ylagan niyatiga yetaversin. Televizorlarda chiqsang, bizni faxrimizni xursand bo'laylik ilohim. Xonsan chiqdi, mana suyunib yuraman. O'sha, ha, mana bizni xonqisimiz yigitlarini xursand bo'lish hammamizga nasib Ilohim. Allohim. Jahon tanisin, yurt tanisin ilohim sizlarni. Tabriklaymiz, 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 tabriklaymiz. Yorim ham bor. Birinchi o'rin yoringiz turadi ya. Yoringiz bo'lmasa siz katta bo'lmasdingiz hozir. Mana. Joy yo'q ekan. Mana. Ayam bir bor ko'rsatib qo'ygan. Mana u yoqqa borganmiz, kechagina Ortajon borgan. Avvalambor yurtimiz tinch bo'lsin. Xudoyo. Mahalla kuylarimiz, qandosh urug'larimiz hamma sog' salomat bo'lsin, tinch bo'lsin. Xudoyo bolalarim ham tan joni sog' bo'lsin, avvalambor bosh egami. Bolalarim ham tan joni sog' bo'lsin, topgan tutganiga Allohim baraka xayr bersin. Hammasi qo'shgan bilan qo'sha qarasin. Mana shu qizim ham baxt taxtini bersin Xudoyo, Xudondo. Xursandchilik kunlarida mana shu qandosh urug'larim bilan doim birga bo'lib xursandchilik kunlarda o'tiraylik. Allohim sizlarga ham tan jonlari sog' bo'lsin. Bolalarim ham tan joni sog' bo'lsin. Men kutmagan narsalar bo'lib ketdi. Men o'zim hozir hayron bo'lib turibman. Rahmat bolalarimga. Xudo sog'lig'ini yursin baxtimizga. Kelganingizda qilavering, yosh bola yana kelaversin. Hajlarga jo'natib xursand qilaylik ilohim endi. Hojilarga boringlar. Hayron bo'lib qoldim mana. Voqeani shod qoldim. Nima bo'lyapti bilmayman. O'shani ayting. Jonlaring sog' bo'lsin. Mana shunaqa tug'ilgan kunlarni olib, el yurtga xizmat qilib yuraveringlar. Charchamasdan, Xudoyo, umrlaring uzun, rizqlaring ulug'. Yurgan yo'llaringda safarlaring bexatar yuringlar. Xudoyo, Odinaxonni ham tan joni sog' bo'lsin. Shunaqa tug'ilgan kunlarni ko'pini ko'rsin, Xudoyo, nevara, evaralarni ham baxtini ko'rib, Xudoyo, mana qizini ham baxti ochilib, tan joni sog' bo'lsin. Hammalaring Xudoyo sog' yuringlar, o'tirgan o'rinlaringizni yo'qotmasin ilohim. Rahmat kelganlaring uchun o'g'lim, Xudoyo sog' yuringlar ilohim. Musobaqada birinchilikka borib yuringlar. Yana keling. Hajga borsangiz oliy o'rin birinchi tug'ilgan kuni bo'ladi o'shanda kelasiz. Qaysan yurak bo'lmaydi, undan oldin bo'lmaydi. Dilbadilim, takrorlaydi suydilim, anon uchun yetolmayman imkon yo'q, uzun yo'llar bo'ldi qisqa, muhabbatsiz bo'lganim yo'q, janonim, janonim. Suydim desam suyganliya, suydirmagan suyganliya, meni yomon suyganliya, sarsonmas, sarsonim, sarsonmas, sarsonim. Oy yuzingga jon fidado bo'laman, Ilohim. Opam bo'ladi. Iloyim 100 yoshlarga kirsin. Xonadoni mana shunday fayzli bo'lib turishiga mana shu insonlar sabab. Akam bilan baxtli bo'lsin. Xudo xolasa haj safarlariga jo'natsak, qaytib kelishadi, mana shunday chiroyli kutib olaylik. Mana shu hofiz yigitga ham omad, yurtimizni har doim chiroyli davralarda yurish nasib bo'lsin. Allohu akbar.